Tinchliyimmi? Cho'milmoqchi edik. Shunga Sen ham cho'milmoqchimisan, Ergash? Shunaqa cho'milmoqchiman. Nima men sizlarga? Ko'chada yotgan chaqamanmi? Kim yetkaz senga? Hech kim seni chaqirgani yo'q-u. Gapni ko'paytirma, boshladik. Men seni yaxshi ko'raman. Sevganmi? Javobsiz qolgan savollar. Sevganmi? Sen sabab har tun ko'z yoshlar. Poylading Ayrıldık arzıma sabah Ortinge kal Kıynalar kozlarım sonra Yurek soraydı sen atınma Sonke bor hatta mekrim bilme Bu bozgen bilincim Sen ha oylamay Yurek soraydı sen atınma Sonye vaqt to mehring bilman Bu bozgan bilanjim Seni oylaman Sonye vaqt to mehring bilman Bu bozgan bilanjim